Bering, Guli, bering, bering. Guli, bering, bering. Ovqatini bering opamni. Alloh rozi bo'lsin. Oling, oling, oling. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Oling. Qattiq qo'shilgan vaqt. Ha, qani ovqatni zo'r kelyapti opam. Opam bunaqa baqirmasdi, Guli. Oling, ovqat beramiz, ovqat opam, ovqat beramiz. Yo'q, bundan qattiq baqiradi, akajon opa. Yo'q, e? Bundan hali bosh. Azizlar, opamni yonida onam o'tirardilar-da har doim. Onam yo'qlarda, qarang, baqirishini qarang. Alloh shifosini bersin. Yo'q, baqirmang, onam kelyapti mana, onamni olib kelyapmiz. Baqirmaymiz. Onam kelyapti. Ya, onamni olib kelyapman mana, ya. Onamga, opamga qilayotgan ehsoninglardan Alloh rozi bo'lsin. Onam yo'qladi, mana opam ovqat yemayaptilar, baqiryaptilar, janjal qilyaptilar mana. Ona, opam ovqat yemayaptilar, siz bo'lmasangiz qarang. Yo, yig'lamang. Yig'lamang, beramiz, ovqat beramiz. Siz yo'qligingiz uchun yemayman deyaptilar, ona opam. Ona, berasiz, o'zingiz ikkalamiz beramiz ovqatda. Alloh rozi bo'lsin. Yo, yig'lamang-da endi ona, yig'lamang mana. Opam sizni kutyaptilar, qarang. Onam keladi, birgalikda ovqat yeyman deyapti opam, qarang.